Assalomu alaykum. Sabira Muazzam, O'zbekiston Milliy Universiteti doktorantiman. Hozirda birinchi marotaba yozgi maktabda qatnashyapman. Bu yozgi maktabda, yozgi maktab haqidagi taassurotlarim hozirda juda ham ko'p. Chunki bu yozgi maktabda oldingi tashkil etilgan maktablarda qatnashgan tadqiqotchilar tomonidan juda ham yaxshi fikrlar eshitganligim bois, bu yil ham men shu maktabda qatnashishga qaror qildim va bundan juda ham xursandman va buning natijasida men hozirda o'zimni ilmiy tadqiqotim uchun kerakli bo'lgan prognozlashtirish dasturlarini o'rganmoqdaman. Bizga juda ham ko'p prognozlashtirish dasturlari o'rgatilmoqda va demografik tahlil usullari, O'zbekistonning demografik salohiyatini baholash, uni istiqbolini belgilash, prognozlashtirishni qanday amalga oshirishni hozirda bizga xorijiy ekspertlar tomonidan juda tushunarli qilib taqdim etilmoqda. Umuman olganda gapim so'ngida men mana shu yozgi maktabni tashkil etishda juda katta, demak, o'zini yordamini bergan Vishnevskiy nomidagi demografiya milliy maktabiga, MMT jamg'armasiga va oila ilmiy tadqiqot institutiga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Я Мусаева Рушана, являюсь базовым докторантом в Ташкентском государственном университете востоковедения. Меня пригласили участвовать в этой летней школе, посвященной изучению основ демографического анализа и прогнозирования. Благодаря организаторам, а также приглашенным международным экспертам, я получила возможность научиться профессионально прогнозировать демографические тренды, процессы. И надеюсь, что в будущем это поможет мне моей исследовательской работе, а также внести вклад в развитие науки демографии нашей республики. Да. По организации, я считаю, отличная. Все слажено. Участники готовы. Я думаю, подготовка шла уже не один месяц. Да, да. Все готовы. Да. Мы ждем результатов. И участники смогут освоить программы. И применять их. Ну, а дальше мы можем просто помочь совершенствоваться. Большое спасибо. Assalomu alaykum. Ismim Ilhom, familiyam Ikromov. O'zim Makroiqtisodiy va hududiy tadqiqotlar institutida katta ilmiy xodim bo'lib ishlayman. Bu yozgi maktabda kelishimdan sabab o'zimni demografik rivojlanish haqidagi bilimlarimni oshirish va uni kelajakda tadqiqotlarda ishlatish edi. Hozir bu maktabda xorijiy ekspertlar va boshqa soha mutaxassislari kelishdi va biz barchamiz bilimimizni oshirdik va kelajakda bu bilimlarni tadqiqotlarimizda ishlatishga harakat qilamiz. Добрый день. Меня зовут Родион Валерия Анатольевна. Я работаю в департаменте статистики и анализа данных факультета экономических наук Высшей школы экономики. На данной школе я читаю раздел, посвященный анализу временных рядов, статистическим методам, и учим слушателей школы строить прогнозы на основе Арима-моделей. Ну, на первый взгляд может показаться, что темы достаточно сложные, да, она требует знания основ математической статистики, эконометрики. И, в общем-то, слушатели на школе всегда оказываются с разным уровнем подготовки. Вот. Но мы стараемся максимально адаптировать наш курс, подстраиваться под начальные знания наших слушателей. Вот. И, в общем-то, на выходе большинство участников способны
использовать эти модели, да, они осваивают статистические пакеты успешно и строят свои прогнозы. Поэтому надеемся, что наши материалы будут полезны в дальнейшем, а слушатели будут использовать успешно. Ассаламу алейкум. Меня Ибрагим Бутлазерлаевич, Самарканд Давлат университета, иштимоий иқтисодий гера кафедраси доценти, гера филлари докторман. Мазкур ёзги мактабда иккинчи йил қатнашдим. Аввалонбор тассуротламоқчи, алоҳида тўхталмоқчиман. Айнан ўтган йилги мактабда иштирок этганимда ва олинган билимларимда ўзимни ўша тадқиқотларни бевосита қўлланганман ва ҳозирги вақтдаги олаётган натижалардан нафақат ўзим тадқиқотларимда шу билан бирга o'zimiz tomonidan o'sha rahbarlik tadqiqot ishlarida ham qo'llash inobatga olinyapti. Bitta narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Mazkur maktabda berilayotgan bilimlar bu nafaqat tadqiqotlarda, shu bilan birga o'quv jarayonida qo'llanishda ham alohida ahamiyatga ega. Shu bilan birga men alohida aytmoqchimanki, Samarqand Davlat Universitetida demografiya asoslari, aholining ijtimoiy rivojlanishi, aholi geografiyasi, statistika fanlarida mazkur olgan bilimlarimiz juda muhim asqotlar deb hisoblayman. Yana bitta alohida narsani ta'kidlash kerak. Bugungi tadqiqotlarda aynan O'zbekistondagi aholi prognozlariga oid dasturlarni ishlab chiqilishi va aynan mana shu narsani xorijiy mutaxassis tomonidan yuqori suratda olib borilayotgani bu tadqiqot bugungi faoliyatimizning muhim natijasi hisoblayman. Men Do'stnayev Sherzod Ergashevich, mana navbatdagi yozgi maktab davom etmoqda. Bugun yozgi maktabni 4-kuni amaliy mashg'ulotlardan chiqdik. Bu yozgi maktabni o'tkazishdan maqsad albatta O'zbekistonda yosh demograflarni salohiyatini oshirish, ularni demografik ma'lumotlarga bo'lgan qiziqishi va tahlillarni qanday tahlillar qilish va shu navbatda eng asosiysi aholi prognozlarini ishlab chiqishdan iborat. Yozgi maktabda bugun mana biz spektrum va boshqa dasturlar asosida aholini o'rtacha umr ko'rish davomiyligi, tug'ilishni yig'indi koeffitsienti, migratsiya ma'lumotlarini biz bugun prognoz 2040 yilga bo'lgacha bo'lgan O'zbekistonda prognoz ko'rsatkichlarini o'z kompyuterlarimizda o'z qo'llarimiz bilan biz hisoblab chiqdik. Bu dastur albatta bizga kelajakda bizga o'xshagan yosh demograf o'sha ilmiy ish olib borayotgan studentlar deymizmi yoki ilmiy tadqiqot olib borayotgan fuqarolarga juda ham katta yordam beradi. Bizga bu yozgi maktab juda ma'qul yoqdi. Biz bu yozgi maktabni tashkillashtirishdi. Bundan keyin ham qo'llab-quvvatlaymiz.